а также главный приз нашего сегодняшнего вечера – автомобиль «Спарк» от Мунисы Рязаевой. Определять счастливые номера мне будет помогать наша Снегурочка. Единственная просьба, дорогие друзья, и наше требование – в случае, если ваш номер окажется счастливым и удачливым, подходить к нам со своими пригласительными, чтобы мы могли убедиться в том, что именно вы являетесь победителем нашей лотереи. Siz omadingizmi? Siz ola qoling. Да, сегодня этот молодой человек очень активен. Мы вас понимаем. Сегодня настроение ваше на высоте. Но вы знаете, у нас есть свои правила. Мы с Мунисой Рязаевой уже заселфились. Теперь вы чего хотите? С Дедом Морозом заселфиться? Или вы сидите за 50-м столом? Да. Эллигинчи стол хаерды, Акулилян Кутар. Или Булиянсля Блямбрген Бля? Они врут! Doktor, iltimos qilardik, iltimos qilardik, albatta bizga yordam berishdi. Faqat sizlar masala. Hamma bilet o'zingizlarga qo'linglardami? Ani. Nima deb o'ylaysizlar, nechchi? Faqat pastga tushib olinglar, undan keyin aytaman. Muallifni keyin chaqiramiz. Bo'lsa kim olib ketadi avtomobilni? Sizmi? Qanday raqam chiqishidan qat'iy nazarmi? Hammasini siz sotib olganmidingiz? Bo'lmagan gap. Barchasini. Ha, sizlar ham bormisizlar? Ana. Ana. Demak, 50-chi stol. 6-chi raqam. Билет. Vay, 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 toxtayın, toxtayın. Yigitlar, yigitlar, keling. Keling, albatta, hozir biz pastga tushib olamiz. Kelinglar, pastga tushib olamiz. Keling, azizlar. Keling, azizlar. Kim g'olib bo'ldi, sizmi yo ularmi? Sizning ismingiz nima? Eldor. Eldor. Ishlaringiz yaxshimi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Nima bo'layapti? O'rtoqlar bizda bitta g'olib qolganlar, tushinglar iltimos. Agar iloji bo'lsa. Siz nima degandingiz? Agar nima yutsam ham menga bilan bo'lishaman deganmidingiz? Nega uni bilan xursandsiz uchun? Hammasidan jiyanlarim kelardi. Shunaga chupadir nomni. Almashmasmas qaydisizlar. Mo'yinsa Rizayevadan sizga sovg'a bo'ldi, siz jiyanlaringizga sovg'a qildingiz. Mayli, nima qilishingiz bu o'zingizning ixtiyoringiz, o'zingizga bog'liq. Biz sizni tabriklaymiz. Yangi yil muborak bo'lsin. Mana yangi yil mana shunday omad bilan boshladingiz, Xudo xohlasa. 2018-ni hali yakunlayapmiz. Xudo xohlasa 2019-yilda ham sizga omad yor bo'lishga tilaklarimiz. Tabriklaymiz. Bizning sovg'angiz Spark avtomobili. Bitta qarsakilar. Mashina ham ketdi.